Payvandlash bo'yicha malakali mutaxassislar kerakmi? Unda SheetMeet ilovasidan foydalaning. Dasturda o'zbek tili ham mavjud. Ilovada butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Bundan tashqari, ushbu dasturda o'z mahsulotingizni e'lon sifatida joylashingiz ham mumkin. Dasturni yuklab olish uchun ssilkani videoning ostida qoldiramiz. Polsha Putinning intervyusidagi ayblovlarga javob qaytardi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin amerikalik jurnalist Taker Karlsonga intervyu berib, unda polyaklar Adolf Gitlerni 1939-yilda 2-chi jahon urushini boshlashga majbur qilgan haqida aytib o'tgandi. Polsha tashqi ishlar vaziri Radoslav Sikorski Putinning bu gaplarga munosabat bildirdi. Vazir bunday to'qima rivoyatlarni amerikalik jurnalist Taker Karlson tarqatayotganidan hayratda ekanligini ta'kidladi. Rossiya diktatori Vladimir Putin 1939-yil 17-sentyabrda SSR tomonidan bosib olingan Polshani urush boshlaganlikda birinchi marta ayblayotgani yo'q. Biz Rossiyaning 2022-yilda Ukrainaga bostirib kirishini paranoik tarzda oqlashga urinishiga o'rganib qolganmiz. Bu safar amerikalik jurnalist ham bunga qo'shilganidan hayron qoldik, deb yozgan Sikorski. AQShning sobiq prezidenti Donald Trump Amerikaning amaldagi yetakchisi Joe Biden prezidentlik muddati tugashidan oldin 3-chi jahon urushini boshlashi mumkinligini aytdi. 10 oy uzoq vaqt. 10 oy ichida siz bizning mamlakatimizga zarar yetkazishingiz mumkin. Jumladan 3-chi jahon urushini keltirib chiqarishingiz mumkin. Voqealar qanday rivojlanayotganini hisobga oladigan bo'lsak, biz 3-chi jahon urushida yakun topamiz. Hozirgi AQSh prezidenti ikkita jumlani ham qo'shib talaffuz qila olmaydi va u Rossiya, Xitoy va Shimoliy Koreya bilan muzokaralar uchun javobgardir. Biz juda xavfli vaziyatdamiz. Ishonchim komilki, biz hech qachon bunday holatga tushmagandik, dedi Trump. Shuningdek, Trump o'z tarafdorlarini Amerika uchun kurashishga chaqirgan. Yakuniy jangimiz 2024-yilda bo'lib o'tadi. Biz globalistlar, kommunistlar, marksistlar va fashistlarni hukumatdan chiqarib tashlaymiz. Mamlakatimizni yomon ko'radigan kasal siyosiy sinfdan qutulamiz, dedi u. Ma'lumot uchun AQShda prezidentlik saylovlari noyabr oyida bo'lib o'tadi.